5 xil turdagi odam namoz o'qimasa bo'laverar ekan, ularga uzri bor ekanda. Bir zamonda bir boy bo'lar ekanda, juda ham bir qo'li ochiq, saxiy, hammaga yordam qilib yuradigan, axloqi ham bir go'zal, halim, odamlarga nisbatan bir chiroyli muomala qiladigan. Lekin namoz o'qimas ekan. Bir kun shu imomni huzuriga borib, "Ey hazrat", debdi, "Mana bilasiz, axloqim joyida, saxiyman, odamlarga ehson qilaman, sadaqa beraman, lekin shu namoz o'qiy olmayman. Shunga bir uzr topib bersangiz, nima qilsam bo'ladi?" Desa imom aytgan ekan, "Hazrat", degan ekan, "menga bir muddat vaqt bering. To'rtta mazhabni bir kitoblarni ko'rib chiqing, albatta sizga yo'l topib beraman." Desa, "Xo'p, bo'pti", deb ketgan ekan. Bir muddat vaqt o'tgandan keyin chaqirib, "Ey, sizga man yo'l topdim", desa, "Xo'sh, nima ekan yo'li?" desa, "Beshta odam namoz o'qimasa bo'laverar ekan", degan ekan. "Kim ekan?" desa, "Birinchisi balog'atga yetmagan bolalar o'qimasa bo'laverar ekan." Desa, "Qizig'imiz, man kap katta odamman-ku." Sen shoshilmay ikkinchisini eshit. "Ikkinchisi nima ekan?" desa, "Ikkinchisi hayvonlarga mumkin emas ekan namoz o'qish, farz emas ekan hayvonlarga", desa, xafa bo'lib, "Man odamman-ku, nima deganing bu?" Uchinchisini aytsa, uchinchisi degan ekan, kofirlarga namoz farz emas ekan. "Sen nima deganing, man musulmonman deb o'zimga islomga nisbat beraman." To'rtinchisini aytsa, to'rtinchisi degan ekan, aqli zaif jinnilarga o'qimasa bo'laverar ekan. "Sen nima deganing, man aqlim, hushim joyida, sadaqalarni qiladigan, aqlim bilan maqtanadigan odamman", desa, beshinchisi ham bor ekan. "Beshinchisi nima?" desa, "O'liklarga farz emas ekan namoz", degan ekan. Siz ham agar mana shu beshtasidan bittasi bo'lsangiz, o'qimasangiz bo'laverar ekan bemalol. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.